Biz hazır bu video arkali adamın hakiki içini görsetmekçimiz. Ve lekin bu video semiz insanın içini aksettiradi. Bemalol onu dostlarınızga semirip ketayotgan insanlarga ve içini yok qoplagan seni desengiz ishonmayotgan adamlarga yuborib qo'yishingiz mümkün. Hazır bu qorin bo'shlig'i sohasi 150 kilodan ortiqroq adamın içini ko'rdi. İçekler, oshqozon, jigar, o't pufagi, oshqozon osti bezi singari hayotiy organlar, katta qon tomirlari joylashgan hudud aynan mana shu joy. A'zolar atrofini yog' qoplasa ularga qanchalik qiyin bo'lishini tushunish tasvirlarni ko'rish orqali yanada oson bo'ladi. Tasavvur qiling, o't suyuqligini ichakka oqizib beradigan o't pufagi kanalining diametri 1-2 mm atrofida bo'ladi. Endi u keraksiz yog' bilan qoplansa o't dimlanadi deysa ishonavering. Jigar zo'rg'a nafas olyapti, ko'rayotganingiz kabi. Oshqozon osti bezini-ku aytmasa ham bo'laveradi. Va oshqozon osti bezi qiynalib ishlagach odam qandli diabetga chalinadi, saxr bo'ladi deydi mutaxassislar. Yurak ayniqsa yog' to'plashga moyil organ. Ichki organlarni yog' qoplasa xansirash, yurak toliqishi, tez charchash, qandli diabet, qon bosimi, xullas qator kasalliklar ketma-ket kelaveradi. Hozir mening holatim qanday degan savol tug'ilishi mumkin sizda. Muhim formulani o'rgatamiz.